tri ekansan ku. Seni kim bu ahvolga soldi? Tushunarli. Qani, kelchi. Ne, bu sen misin? Onu tanıyorsunuz mu? Bir yotirganmiz. O yigit, meni tanıyapsan mı? Ha. Sizni zonada ko'rgandim. Chiqa solib, ishga boshlabsan-da darrov. Shunaqa. Meni chiqib kelganim kimlargadir yoqmadi. Bu yerlarda nima qilib yuribsan? Birovlar bilan hisob kitobim bor. Hisob kitobing? Lekin yigit, ahvolingga qara. Hisob kitobda adashganga o'xshaysan. Ular sendan oldin harakatga tushishibdi. Men baribir niyatimdan qaytmayman. Hali ancha soddaga o'xshaysan. Seni bu yerdaligingni sezishgan bo'lsa, demak tinch qo'yishmaydi. Buni tushundim. Bu yerda kuch bilan niyatning o'zi yetarli emas. Ular shohida yursa, sen bargida yurishni o'rgan. Ustoz ko'rmaganga o'xshaydi-ku. Balki ustozlik qilarsiz, ha? Qani. Yaxshi. Birozdan so'ng o'zingga kelib qolasan. Kim bo'lsa ham nomard ekan. U seni kechasi shu yerda qolib ketsa, bo'rilarga yem bo'lib ketadi deb o'ylagan. Kim qilganini taxmin qilyapman. Bu o'shalarning ishi. Nima? Seni dushmanlaring bormi? Avval yo'q edi. Endi ko'paydi. Judayam ko'p. Ertalabgacha otday bo'lib ketasan. Ma, ota-onangga qo'ng'iroq qilib qo'y. Xavotir olib o'tirishgandir. Meni hech kimim yo'q. Hammalar o'lib ketishgan. Agar bilsang, menga ham ish berishmadi. Chiqqandan beri itni kunini ko'rdim. Ahvolingni tushunib turibman. Agar bu ahvolingda kasalxonaga borsang, yana bir ishga aralashgan deb o'ylashadi.
Şuna kağıt ayna. Endi bir umur yesen ham, yemesen ham seni bo'ri deb o'ylashadi. Doğru mu? Hozircha shu yerda qolasan. Seni o'zim davolayman. İç. Rahmat. Arzimaydi. Odamiz deyotgandingiz, ana o'z oyog'i bilan keldi. İşansa bo'larmikin? Menimcha bo'ladi. G'irt yetim, borar joyi yo'q. Zonada ham hech kimni sotmagan. Menimcha kimdadir alami bor. Bu yerlarga bekorga kelmagan. Bo'pti. Aytib ko'raman. O'zi kelib ko'rsin. Aleyküm. Kanoz, çerde mi? Siz. Demek, rastayken de çıkıp gelgeneyim. Kim aytdi? Bu yerde yomon gaplar tez tarqaladi. Juma mı? Uni unut. Barbaro ekaniga endi hech kim ishonmaydi, bilib qo'y. Bilaman, biz onayni qutqarib qola olmadik. Lekin ayb bizda emas. Sizlar bergan va'dangizni bajarmadingiz. Men bu yerga haqqimni talab qilib keldim. Qanaqa haqqingni talab qilasan? Sizler onam için pul to'lashingiz kerak edi. Lekin pul yetib bormadi. Onam jon berdi. Men esa nomimni qora qilib o'tirib chiqdim. Hali bular uchun tovon to'laysizlar. Pul yetib bormagan? Bu gapni qayerdan olding? Ko'p gapirmang. Menga endi baribir. Agar tovon pulini to'lamasalaring, buni shunday qoldirmayman. Men u yoqda ko'p narsani o'rgandim. O'zimni xorlatib qo'ymayman.
Alamin yine düşünüp durma. Pul yetib bormaganidan bizlarni xabarimiz yo'q. Buni aniqlash kerak. Men hali xo'jayim bilan hammasini aniq-tiniq qilib, keyin o'zim kelaman bu yerga. So'ngra xo'jayim bilan gaplashib, balki seni ham ishga olishni tavsiya qilamanmi? Ungacha sen qishloqda ko'rinma. Tushunarlimi? Abdulla. Yigitchadan ko'z quloq bo'lib turinglar. Ha. Uchun maxsus giyohlardan dori tayyorlab qo'ydim. Rahmat. Buni aralashtirib yormang. Xo'p. Buni kechqurun ichasiz. Kechqurun. Ertalab emas. Mana bunisini aralashtirib ichsangiz bo'ladi. Tushunarli. Mana. Achchiq emasmi? Achchiq bo'lsa, ozgina asal qo'shib yuborasiz. Xo'p. Achchig'ini asal kesadi. Tushunarli. Faqat adashtirib qo'ymang, ha? Xo'p. Xudo xolasa tuzalib ketasiz. Aytganingiz kelsin. Rahmat sizga. Dorilarni ichib bo'lgandan keyin yana kelarsiz. Albatta. Agar birorta narsa bezovta qilsa, tortinmasdan kelavering. Xo'p bo'ladi. Salomat bo'ling. Rahmat. Nuqul shunaqa ovloq joylarda yurarkansiz-da. O'zingizchi? Bu yerlarda nima qilib yuribsiz? Ha endi. O'rmon meni onam. Bu yerdan boshqa borar yerim yo'q. Boshqa borar yeringiz yo'q? Nima? O'rmon odamimisiz? Shunaqa desa ham bo'ladi. Bu yerlarga ko'p savollarga javob topish uchun kelganman. Topamanmi yo'qmi buni vaqt ko'rsatadi. O'zingiz javob topolmagan narsaga o'rmon javob topib bermaydi. Balki shunaqadir. Siz savolimga javob bermadingiz. Qaysi savol? Nega shuncha payt yo'qolib ketdingiz? Ha. Meni safarga yuborishganda. Ha, safar deng. Sizda ishlaysizmi? Ha. Unda nega juman bilan oringizni buzyapsiz? Axir u xo'jayinning o'g'li-ku. Bilaman. Bilsangiz ham, oraga tushdingizmi? U buni kechirmaydi. Kimning o'g'li ekanligi meni umuman qiziqtirmaydi. U yomon ish qilayotganda. Bu yerdagilar uni mushugini pish demaydi. O'zini bu yerlarning xo'jayini deb o'ylaydi. Buni ham bilaman. Uni o'zi ham. Otasi ham bir go'r. Shuning uchun ham qaytdim men bu yerlarga. Yaqinda hammasi barham topadi. Maylimi sizdan bir narsa so'rasam?
Meni yo'qolib qolganimni hech kim payqamadi ham. Lekin siz sezibsiz. Nega? Buni Ormondan so'rang. Axir onangiz-ku. Men sizni birinchi marta uchratganimdan keyin necha kun o'tganini ham bilaman. Kechirasiz. Bir daqiqa. Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Bu yerlarda nima qilib yuribsiz? Siz bu yerda yurgan har bir insonga shunaqa savol bilan murojaat qilasizmi? Bu yer chegara bo'lsa keyin sizni tanimadim. Buni ustiga so'rashga haqqim bor. Qo'rqmang. Chegada nimaligini, u qayerdan boshlanishini yaxshi bilaman. Men tabibni oldiga davolanishga kelganman. Savollaringiz tugagan bo'lsa ketsam degandim. Mayli. Bora qoling. Demak, iz uniki emas. Bu ham boshqa dam oluvchilar kabi. Ana kelyapti. Ha. Qalaysan? Qalaysan? Xo'sh. Nega chaqirdilaring? Anovi tabibni oldida yuribdi. Kim anovi? Tushuntiribroq gapir. Anovi sen aytgan, qamalib chiqqan. Nima? Tirik qoptimi? Bo'rlarga yem bo'ladi degandilaring-ku. Joni qattiqqa o'xshaydi. Ish qilib sizlarni ko'rib qolgani yo'qmi? Menimcha yo'q. Biz orqasidan borib boshiga urdik. Agar ko'rib qolgan bo'lsa, joningdan umiding uzaverlaring. Shu ishi ham eplomadilaring lattalanib. Ertalab o'rmonda Ahror bilan gaplashib turganini ko'rdik. Ahror bilan? Rostdanmi? Ha, biroq qiziq bo'ldi-yu. Nima? Ahror akasini urib ketgan o'sha ekanini biladimi? Yo, yodgor unga nimadir deganmi? Juma, menda bir fikr bor. Senda ya? Ha, tuyani dumi yerga tegib bo'ldi-yu. Xo'sh, pachoq kallanga yana qanaqa fikr keldi? U Ahrorni akasini urib mayib qilgan. Bundaylarni otib tashlash kerak degandi.
Ha, akuke ancha qiziqqon, chapani bo'llar. Menimcha Ahror buni bilmaydi. Bilsa sog' qo'yarmidi? Fe'li tez-ku. Balki akukega shipshitib qo'yarmiz. Surobini o'zlari to'g'irlaydi. Shunda qo'limizni harom qilishga ham hojat qolmaydi. Rostanam, kallang ishlay boshladi. Nima, yomon fikrmi? Yo'q. Rostdan zo'r fikr. Sendan shunday yaxshi fikr chiqqaniga ajablanyapman. Bo'ldi, unday bo'lsa, shunday qillaring. Nahrorga Safar akani yarimjon qilgan shu. Endi pul bilan qamoqdan ham chiqib ketibdi deydilar. Tushunarli. Doniyor aka, mumkinmi? Ye, ke, kelaver. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xaligi Doniyor aka. Qani bu yoqqa. Xo'p. Ke. Surishtirdingmi? Surishtirdim. Yodgor asli ortiq deganni o'g'li emas ekan. Aytishcha, Yodgorni tuqqandan keyin onasi erga tekkan. Ya'ni o'sha ortiq akaga. Uni ismi sharifini olgan u, lekin o'zini o'g'li emas ekan. Shunday deyim. Unda kim o'g'li ekan? Asrab olgan otasini aytishiga qaraganda, otasi qamalib ketgan ekan. Qamalib ketganidan keyin na o'ligi na tirigidan daragi bo'lmagan. Tappi-tappidan uzoqqa tushmaydi. Jinoyatchini bolasi jinoyatchi bo'ladi deganlar baribir to'g'ri ekan. Mantig'ingizga qaraydigan bo'lsak, demak, uni otasi ham birovni aybini bo'yniga olib, qamalib ketgan bo'lib chiqadi-da. Shunaqami? Uydan nimaga ketibdi? O'g'li ota yana uylangan. Farzand ko'rgan. Meni sezishimcha keyingi xotini Yodgorni chiqishtirishmagan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hali u bola yetim ekanmi? Yetim ekan. Onasi o'lgandan keyin g'irt yetim qolgan. Alamsa deykende. Undan hamanasan kutsa bo'ladi. Kutsa bo'ladi? U hali bizdan o'ch oladimi? Axir siz onasini operatsiya qildirishga bir dasta pul bergandingiz-ku. To'g'rimi? Ey. Voy, nima menga unaq qaraysiz? Nima, meni xavotirim noo'rinmi? Odadan oldin chang chiqarma. Menga qarang. Bizga ziyon yetkazmasligi aniqmi? Yana xayoli buzilib ketib. Axir, onasi operatsiyadan chiqmadi dedingiz-ku. Balki o'shani ham bizdan ko'rar. O'sha paytda o'g'limni saqlab qoling deb qoli jonimga qo'ymading. O'g'liga birov qamalib ketdi. Endi
Bu günahını cabrını senem tarttı. Nima? Fakat bitti yetim tartadı mı? Kursiyet, labbay. Bunaqa gaplarni bu yerda gaplashmaylik. Ofisda meni kut. O'sha yerda gaplashamiz. Xo'p. Bo'ldi. Men bo'ynimdagi qarzni uzdim. Endi aralashmayman. Ey Juman, o'zi shu siz ham 2 yil malaylik qildim. Meni tinch qo'yinglar. Bu bola bizga qo'shilganlar oxirgacha birga boradi. Kemaga tushgani joni bir. Ey, menga qara. Agar dadamga aytib bersam bilasanmi nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Yo'q, boshqa aralashtirmalaring meni. Tushunmadim. Men o'yindan chiqdim. Pul yetib bormagan ekan. Onasini operatsiya qilishmagan. Bo'lishi mumkin emas. Shunaqa gaplar. Alo, Juma, qayerdasan? Keldim, hozir mashinamni qo'yapman. Tez kel. Xo'p bo'ladi. Qanday qilib pul yetib bormagan bo'lishi mumkin? Pul nima qilgan? Yo'q. Otasi aldayaptimikin? Yo'q, qanday bo'lishi mumkin emas. U odam unaqaga o'xshamaydi. Doktorchi. Pul kassaga to'lanadi. Qo'liga berilmaydi-ku doktorni. Cheki bo'lish kerak. Keldingmi? Menga qara. Faqat rostini ayt. Pulni nima qilganding? Oborib berganmiding? Qaysi pulni? Nimalar deyapsiz? Yodgorni onasi uchun berilgan pulni. Demak, oborib bermagansan. Shundaymi? Yaramas. Oblaq! Seni jodgor o'ldirsa ham arziydi. Pulni nima qilding, oblaq? Pulni nima qilding? Xo'jayin, xo'jayin. Bular ish bo'ldi. Endi jodgorni nima qilamiz? Yo'qol ko'zimdan. Urshid. U endi bizdan o'ch olishga kelgani aniq.
Onu bu yerlerden yok kılış gerek. Bu mesela ham işi Katar'da yaşayımız. Çündüm. Hop. Alo. Cuman o'zini har qayoqqa tashlayapti. Oradan chiqib ketmoqchi. Unga ishonib bo'lmaydi. Bu xatarli. Ha. Alo, eshitaman. Cuman ne emas? Ana u yigitni yuboring. Nima? Qanday qilib? Rostdan ham yetim ekan. Uydan ketgan. Nohaq o'tirgan. Hozir bor alam ichida. Bundan foydalanish kerak. Bunaqalarga ishonsa bo'ladi. Mana qo'limizda bor yo'g'i shular. Lekin bular hali taxmin. Mana bu suratdagi yaqinda qamoqdan chiqqan. Ma'lumotlarga qaraganda, hozir chegaramiz atrofida o'rlashib yuribdi. Chiqib ketish yo'lini qidiryapti. Kim bu o'zi, kapitan? Buna laqabi vahşi. Narkofurushlarni malayı. Juda shafqatsiz, iz qoldirmaydigan jinoyatchi. Qo'lga tushganda ham asoslar yetarli bo'lmadi. Xullas, pulni hali olishmagan. Pul o'tishi bilan mol chegaradan olib o'tiladi. Lekin qaysi usulda, bu hozircha noma'lum. Taxminlarga ko'ra, u chegarani kam nazorat qilinadigan joydan o'tishni rejalashtirgan bo'lishi ham mumkin. Lekin kapitan, buncha molni birdan olib o'tib bo'lmaydi. To'g'ri. Uni avval bir joyga to'plashadi. Keyin o'tkazishga urinishadi. Bizga hozir hech qanday dalil ma'lum emas. Shuning uchun suratdagilarning hammasini kuzatuvga olishimiz kerak.